Assalomu alaykum, Yevropa Gaz obunachilari, kuningiz fayzli, barakali bo'lsin. Ertalabdan ishni boshlab olganmiz. Ko'rib turganingizdek, ishimiz avjida. Birinchi ko'k mashinamiz metan установка qilinyapti. To'rtinchi поколение, original запчасть lar bilan boshqaruv blok beramiz. Alex qo'yilyapti, qo'shma ishlab chiqariladi. Valtek Italiyani форсунка si originali va reduktorimiz X reduktor, bu ham originali bo'ldi. Hid chiqarmoqchi maxsus fragment shlanglar bilan аккуратный start qilib, eng yaxshi запчасть lar bilan qo'yib beryapmiz. Bu tarafda Damas mashinamiz 65 talik 301 включатель bilan qo'yilyapti. Yangi salon pachka kelgan Damas mashinamizga metan установка qilyapmiz. Yana bitta ko'p mashinamiz, MCM ko'p mashinamizga metan установка qilinyapti. Ko'rib turganingizdek, X Adax originalimiz, Valtek Italiyani форсунка si va miyamiz esa Alex Optima Rico Pico mashinamizni chiroyli qilib miyasiga ko'p mashinamizga, MCM mashinamizga metan установка qilyapti. Ko'pchilik akalarimiz aytadi, shu MCMga metan qo'ysa bo'ladimi deydi. Albatta bo'ladi. Bu yangilik emas biz uchun, har kuni qo'yyapmiz. Deyarli kuniga bitta, ikkita MCM kelyapti. Xohlovchilar uchun metan, xohlovchilar uchun propan установка qilib beramiz. Bu moshin metanda ham, propanda ham чётко yuradi. Faqat original запчасть lar qo'ydirsangiz, bizga kelib qo'ydirsangiz, chiroyli qilib ko'rib, ancha xizmatlarni qilib beramiz. Bu Onix mashinamiz kontur ishlari, регулировка ishlari olib borilyapti. Bizda asl регулировка ishlari, kontur ishlari ham bor. Yana bitta ko'p mashinamiz, MCM ko'p mashinamizga talab qilingan X original reduktorimiz, Rayon форсунка miz Scania firmaniki, miyamiz esa Yevropaga tegishli o'sha mashhur Latiko 24'ga 4 miyalar bilan sifatli qilib qo'yib beryapmiz Samarqand shahridan. Bu tarafda Qashqadaryoda klublarimiz bor. Mana Onixga metan, mexanikasiga metan, kuzinasiga metan qo'yib beramiz. Yevropa Gaz har doim birinchi o'rinda sifatli установка qo'yish bo'yicha kalta xizmatlarimiz ham bor. Mana balonimiz bunga chanalar bilan, maxsus chana, havani chanalar, qirraga o'tirmagan chanalar bilan 90 tal balon установка qilinyapti. Damas mashinamizga o'zini qalin планка ni olib kelgan ekan aka, o'zini shunaqa qilib, chiroyli qilib, uchta lentalardan endi hozir 65 talik qo'yib beramiz. Mana xloport kranlarni maxsus. Mana bu mashinamiz yukar balondan 90 talik аккуратно qilib, sifatli qilib, ichkari joy qoldirib qo'yib berdik. Mana ishimiz davomida, ishimiz avjida. O'zi sifatli metan установка qilsangiz, klientlarimiz kelaveradida. Mana Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Toshkent viloyati, Toshkent bizga ko'p keladi. Yevropa Gazga shunaqa sifatli установка xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Yevropa Gazga, Evrogaz aloqa chiqishingiz mumkin. Sizga sifat har doim birinchi o'rinda biz uchun. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa chiqing.